bloggerlarni sudga berdi. Ammo bloggerlar va bloggerlar arta qarzlarda O'zbekiston davlat mafiyasi negativ shunday qaror chiqaryapti berish uchun. Assalomu alaykum. 10 daqiqa epizod dasturi yana siz bilan. O'tgan safarga, ya'ni start olgan birinchi loyihamiz birinchi sonida biz teatrlar to'g'risida ochiq mulohaza qildik. Sizga ko'plab kommentariyalar yozishdi. Agar qarshi bo'lmasangiz, mana shu kommentlarni har 5-chi sonda, 5-ta sondan so'ng sizlar yo'qib 5-ta qaysi mavzuda, qaysi yo'nalishda gaplashganligimiz. Bugun esa sizlar bilan biz blogerlar va vloggerlar haqida suhbatlashamiz. Ularni farqini avvalo farqi va blogger va vloggerlarni hozirgi paytdagi faoliyat. Avvalo bizga yetib kelgan ma'lumotlarga asoslanib ozgina tushuncha berib o'taman. Blogger degani ya'ni o'z fikrini yozma ravishda ommaga yetkazuvchi. Vlogger esa o'z fikrini video orqali mana shu tarmoq a'zolariga fikrlarini yetkazish. Endi hurmatli aziz obunachilar, mana hozirgi paytda YouTube tarmoqlari orqali, Facebook, umuman internet tarmoqlari orqali juda ham ko'p blogger va vloggerlar. Kimdir qaysidir tarafdan yaxshi ravishda faoliyat yuritsa, kimdir tanqidiy ravishda yoki kimdir tanqid qilib faoliyat yuritsa. Xo'sh, o'sha blogger va vloggerlarga sizning fikringiz. Xo'p, endi tarixga nazar tashlaymiz. Internetda ma'lumot berishlaricha men hozir qisqacha qilib o'zbekchaman sizlarga. Bloggerlik aslida tarixda Washington Profile ma'lumotlariga ko'ra birinchi blog varaqasiga 1992 yili Tim Berners-Lee tomonidan yangiliklar nashr etilgan. 1996 yil bloglardan foydalanish keng ommaga yoyildi. 1999 yil avgust oyida San Francisco'lik Pure Labs kompaniyasi blogger saytini ochdi. U birinchi bepul blog xizmati edi. Keyinchalik blogger Google kompaniyasi tomonidan sotib olindi. 2004 yili Apple kompaniyasi hali rasmiy e'lon qilinmagan yangi tovarlar haqida blogerlar ma'lumot tarqatganligi uchun blogerlarni sudga berdi. Ammo sudda ular yutqazishdi. 2006 yili sud blogerlar ham jurnalistlar ega bo'lgan huquqlarga ega bo'ldi. Shunday qaror chiqarishdi. Xo'sh, endi savollar tug'ilishi mumkin. Blogger, vlogger aslida kim? Aslida blogger ham, vlogger ham siz bo'lishingiz mumkin. Chunki har bir inson, har bir mashu ayni zamonda innovatsion g'oyalar, ajoyib nima deydi? Kashfiyotlar qilinayotgan zamonda yashab turgan har bir inson blogger yoki vlogger. Chunki u o'z fikrini ommaga taqdim etib, ommani qoyil qoldiryaptimi? U blogger yoki vlogger. Balki blogerlar bekor o'tirgan vaqtida men hozir bekor o'tiribman. Bekorchiman, lekin shu yerda nimanidir yozgim keldi deb o'zini bloglarini chiqarishi mumkin. Bloglarini ommaga taqdim etish. Yoki oldiga bir kamerani o'rnatib,
bemalol o'sha kamerani obyektiviga qarab o'zini ajoyib vloglarini chiqarish mumkin. Mana men bekorchi o'tiribman, lekin mana shu vlog orqali ommaga o'zimni taqdim qilyapman, o'zimning fikrlarimni bildiryapman. Aslida bu meni fikrim. Bloger ham xalqqa. Aynan O'zbekiston respublikasida yashab turgan blogerlar yoki vloggerlardan ba'zi birlar to'g'risida gaplashmoqchiman. Bu kimningdir ko'ngliga og'ir botishi mumkin, lekin barchadan uzr so'rayman. Bu meni shaxsiy fikrim. Xalqqa vloggerlar o'zini qandaydir bir foydasini keltirish. Xalqqa, yurtga. Chunki qachongacha tanqid ostida yashaydi? Qachongacha u xalqni, ba'zi bir insonlarni tanqid qilib yashaydi? Mayli, tanqid kelajak mevasi. Lekin ana shu ba'zi bir tanqidlar, kuragi turmaydigan tanqidlarda ortidan qandaydir bir mojarolar kelib chiqadi. O'z xalqi ichida qandaydir bir mojarolar kelib chiqadi. Maslahatim shu. Fikrim ham shu. Blogerlar avvalo barchaga omad bersin. Mana shu O'zbekistonimizni avvalo biz yuksaklarga ko'tarishimiz. Bloger barchamiz. Jurnalistlar. Qo'yki hozirgi paytda mana shu internet tarmoqlari orqali faoliyat yuritayotgan barcha yoshlar, yosh qari o'zini hissasini qo'shish kerak. Chunki hozirgi texnologiyalar zamonasida internet bora yana misol qilib aytadigan bo'lsak, birinchi o'rinda turgan bo'lsa internet. Shu internet orqali ham biz o'zimizni fikrlarimizni yetkazib, yurtimizni ravnaqiga o'zimizni hissamizni qo'shishimiz kerak. Kelinglar mana shu internet orqali ham dunyo ko'rsin bizni. Dunyo tanisin, O'zbekiston hozir taniydi. Biladi, O'zbekiston bor, zo'r diyor. Albatta, jannatmakon yurt deydi. Lekin internet tarmoqlari orqali ham biz mana shu yurtimizni, diyorimizni shunaqangi bir yuksaklarga ko'taraylik. Xo'sh, misol uchun men amerikalik bo'lsam, Amerikada kompyuter oldida vloggerlar haqida ma'lumot olmoqchi bo'lsam yoki vloggerlar haqida ma'lumot olmoqchi bo'lib, o'sha maqsadda internetga kirib, YouTube'ga poiskga bersam, qidiruvga bersam, YouTube'ga qandaydir bir bloggerlar yoki vloggerlar haqida ma'lumotlar deganda ham, hattoki yurtimiz haqida ma'lumotlar chiqsa, aytsizlar. Nima dedik? Ularni qon-qoniga singib ketsin. O'zbekiston davlat bayrog'i bu yilda tashkil topgan, bu yilda qabul qilingan O'zbekiston davlat madhiyasi mana bu yilda amerikalik aytsin. Chet elda yurganlar aytsin. Xo'sh, biz mana shu internet orqali o'zimizni fikrlarimizni bayon etsak, o'zimizni fikrlarimizni ommaga tarqatsak, biz o'ylagan maqsadimizga erishgan bo'lamiz. Biz hozir barcha O'zbekiston ahliga yurtboshimiz qolaversa, yurtboshimiz atrofida yurgan davlat tashkilotlari rahbarlari o'shalar tomonidan bizga juda ham keng sharoit yaratib berdi. Nafaqat blogerlar uchun, nafaqat mana shu internet tarmog'ida faoliyat yurgizadiganlar uchun, har bir san'at yoki har bir sport yo'nalishlar hammasida o'zimizga yarasha, o'zimizga kerakli bo'lgan sharoitlar yaratadi. Ammo biz ulardan to'g'ri foydalana olmayapmiz. Agar biz mana shu yo'lda, mana shu
bizga yaratilgan sharoitlardan umumli va to'g'ri foydalansak, albatta biz ijod namunalarimiz bilan o'zimizni bloglarimiz orqali biz yurtimizni yuksaklarga ko'tarishimiz kerak. Agar ko'tarmasak, biz nima qilib yashab yuribmiz bu O'zbekiston? O'zimizni hissamizni qo'sha olmasak, xo'sh nimaga yashayapmiz? Biz har bir chiqqan blog yoki blog orqali har bir son, xoh 3 daqiqalik yoki bitta mana shu oddiy nischalik o'z fikrlarimizni namoyon qilgan bo'lsa, mana shu bitta listni, bitta varoqni o'zida biz yurtimizga naf keltiruvchi shu yurtni insonlari qatorida bo'lishimiz kerak. Xullas, nima qilsak ham mana shu yurtimizni yuksaklarga ko'tarishimiz kerak va o'zimizni ijodiy namunalarimiz bilan yurtboshimizga ko'maklashishimiz kerak. Chunki yurtboshimiz bizlarga juda ham katta e'tibor va sharoitlar qilib berdi. Sizlar barchangizni, fikrlaringizni kommentariya orqali kutib qolaman. Bizni kuzatishda davom eting. Ko'p vaz xollik qilib yuborayotgan bo'lsak, buning uchun uzr so'raymiz. Chunki men o'ylaymanki, bu meni shaxsiy fikrim. Aytilayotgan barcha gaplar va barcha leksiyalar hammasi foydali deb o'ylayman. Kimgadir aql o'rgatish, ko'cha tilida aytganda kimgadir paniyatga berish uchun emas. Bu shunchaki sog'lom fikr. Shaxsiy fikr. Shunday ekan, har bir hozirgi paytda ijod qilayotgan ijodkor bo'lsin. Izlanayotgan bir kashfiyotchi bo'lsin. O'sha mahsulotni kimgadir ulashmoqchimi? Albatta, mana shu oq qog'ozni orqasi qora bo'lishi kerak. Chunki bu yerga katta harflarda negativ deb yozib qo'ying. Bu fikrlar hammasi negativ. Tanqidiy fikr. Tanqidiy fikrlar albatta bizga kerak. Chunki tanqid kelajak emas. Kimdir kimdir ko'rolmaslik uchun emas. Bu har bir o'zini kommentariyasi orqali o'zining fikrini namoyon eta olgan odam, demak, u yaxshi o'ylayapti, yaxshi izlanyapti, sog'lom fikr egasi. Azizlar, gapni ko'p cho'zmaymiz. Va sizlarni keyingi mavzuyimiz nima bo'lishini aytishingizni kutamiz. Xo'sh, sizlarga savol. Kelgusidagi sonimizdagi mavzu nima bo'lishini istardingiz? Ko'rishguncha omon bo'linglar. Rahmat.